Kelinoyi, Oyjon, kelinoyi mazasi bo'lmay qoldi. Nima bo'ldi? Oyjon, Voy, tezroq olib keling. hozir. Bo'ling tez. Hay qizim, nima bo'ldi? Hozir ulardan qanaqa qilib shuncha pul so'rayman? Dadajon, sizlarni yaxshi ko'raman. Yaxshimisan? Yo'q. Men biznes qilaman. Tirikchilik qilmayman. O'zini jinniligiga solishini qara buni. Lekin yaxshi ish qilganing yo'q. Buni xato olaman. Seni muammoing. Haligacha unuta olmayapman. Men o'lishim kerak edi, men o'lishim kerak edi. Men o'lishim kerak edi. Meni ham o'sha manzara ko'z oldimdan ketmayapti.